Turfa olam, hozir sizning e'tiboringizga bir-biridan qiziqarli 5 ta faktni namoyish etadi. Olamlarning urushi Zero filmida rus aktyori Konstantin Kabenskiy rus jangchisi rolini ijro etgandi. Filmni montaj qilish jarayonida u ishtirok etgan sahna qirqib tashlandi, ammo ommaga namoyish etiladigan kinoteatrlar reklamalarida uning nomi film aktyorlari qatorida yozib, hamma yerga e'lon qilib bo'lingandi. Braziliyada arab millatiga mansub odamlar, ya'ni arablar, Birlashgan arab amirliklaridan ko'ra ko'proqni tashkil etarkan. Birlashgan arab amirligida 9 million arab yashaydi. Braziliyada esa ularning soni 15 millionni tashkil etadi. Paragvayda odamlarni bir-birini otib o'ldirishga aniqrog'i duelga ruxsat etiladi. Faqat duelda ishtirok etayotgan ikki tomon ham o'z ichki a'zolarini donorlikka, ya'ni o'lgandan keyin uni biror bir bemorga berishga roziman deb hujjatga imzo cheksa bo'lgan. Adolf Gitler o'zining eng ashaddiy dushmani sifatida Iosif Stalinni emas, balki radiodan qo'ng'iroqday ovoz jaranglab turadigan Yuri Levitanni hisoblagan. Shuning uchun ham Levitanni boshi uchun 250 ming marka miqdorida pul va'da qilgan. Sovet hukumati esa buni bilgan zahotiyoq Suxondonni qattiq qo'riqlashni boshlagan. Fransiya qiroli Ludovik 14-chi eng oqil qirollar safiga kirgan. U italiyalik ximik kashf qilgan bakteriologik qurolni qanday oqibatlarga olib kelishini bilib, uni hech bir davlatga nisbatan ishlatmagan va o'sha kimyogarni qatl qildirmagan ham. Aksincha unga umrining oxirigacha yetadigan nafaqa tayinlab, uni ixtirosini hech bir davlatga sotmasligini nazorat qilib turgan. Kimyogar o'lgandan keyin esa uning ustaxonasini va uyini yoqtirib tashlab, u yerni qabristonga aylantirgan.